Hey, assalamu aleyküm aftarlı diyor bu neçilere olmamızız. Bugünden başlayıp kullar ham anca ısıp oldu. Şimdi yarışa kayfiyatlarımız ham Allah derecede. 603 milyon gesizge haşamat istar yana tavsiye etmemiz. Bugün ise Hyundai brandiga tegishli ushbu avtomobil haqida gaplashamiz. O'zgacha ko'rinishga ega Staria o'zini 2023 yil uchun mutlaq o'zgartirgan kosmonavt nomini olgan. 8 o'rindiqdan iborat serfarzand biznesmenlar uchun juda ham qulay. Ha, hozirgi kunda Stariani atigini 20% ni to'lab bemalol avtokredit asosida xarid qilishingiz mumkin. Avtokredit uchun faqatgina fuqarolik pasportingiz bo'lishi kerak. Shartlarimizdan bittasi esa fuqarolik pasportingizni bankka taqdim qilganimizda sizni kredit to'lash tarixingiz hech qachon chornida bo'lmasligi kerak. Juda ham yaxshi to'lovchi bo'lsangiz kifoya. Avtomobilni kalitlari bir kunda cho'ntagingizda bo'ladi. Endi esa avtomobilni umumiy obzorini aytadigan bo'lsam, 3.5 dvigatel 249 ta ot kuchiga ega. Maza qilib gazini bosganingizda ham avtomobil 100 km shahar ichi 8 tagacha yonilg'i xarajat qiladi. Avtomobilimizni black, ya'ni rangi qora ko'rib turganingizda, ya'ni biz juda ham sevamiz qora rangdagi avtomobillarni. Oldi ko'rinish esa diodli faralardan iborat. Hozirgi 21. asrni so'ngisiga kelib, Hyundai o'ziga faqatgina bir qoshli liniyadagi faralarni ixtiro qilmoqda. Asosiy yonib turuvchi chiroqimiz va tunda yorituvchi chiroqlarimiz ham o'zi aqlli. Qorong'i tushishini o'zi avtomatik tarzda his qiladi va faralar yonadi. Qarama qarshi harakatlanayotgan avtomobillarga nisbatan chiroqlarimiz o'zini yorug'ligini pasaytirish yoki ko'tarish sistemalarga ega. Endi esa oldi ko'rinishini aytib o'taman, juda ham chiroyli xromlangan rishotkalardan iborat. Albatta, iltimos qilardim, hurmatli obunachilarim, agar siz Hyundai brendidagi avtomobillarni xarid qiladigan bo'lsangiz, oldi rishotkasiga albatta ichkariga himoya rishotkalarini qo'yishi, chunki hali yeri bizning yo'llarimiz sal nima deydi, Koreya yo'llariga nisbatan farq qiladi. Bizda shinalar alohida o'ringa ega, sirasi chunki biz bilamiz, avtosalondan avtomobilni olib chiqamizda darrov balonlarga yopishamiz. Humho brendi esa bundan mustasno. Dunyo brendlari, dunyo tan olgan Humho balonlarimiz esa 18 düyümli yengil quymali diskalardan iborat. Gazovi maslini bo'lgan 9 inch sistemalarimiz bor va avtomobil ichki mana bu yerda ichki qismida joylashgan tormozlarimiz ikkala tomoni ham diskada joylashgan. Baraman emas. Endi esa avtomobilimizni bilasiz. Koreya avtomobillari umuman Hyundai brendiga tegilgan avtomobillar hozirgi kunda uyingizda emas, avtomobil ichida yashasangiz ham bo'laveradigan darajada qulayliklarga ega, chunki uyimiz ham sovuq bo'lib ketdi-ku, svet bormi sizlarda ham. Hamma qulayliklarga ega, hattoki ertalab sizga qahva ichishingizni ham eslatadigan darajada, ya'ni rollar sizlar bilan siz bilan gaplashadi. Ushbu avtomobilni nafaqat erkak kishi, balki ayol kishi boshqarishi ham mumkin. Juda ham qulay, hamma narsasini bemalol mana shunday. O zo'r ekan lekin. Yarashdimi? Olib ketaveraman mana. Qarang, hamma narsa elektronika, mexanik emas. Rollarimiz elektronik. Stari avtomobilga o'tirganimda xuddi o'zimni fura mallarga chiqqanday his qilaman, chunki ikki qismga bo'lingan salon ichma, bu yog'i esa aynan shoferlar tomon luk bilan mijozlar tomon esa panorama bilan qoplangan. Oldi ko'rinishimiz juda ham bizga qulay. Bu nima deb o'ylaysiz? Bu aynan sigaret chekuvchilar uchun maxsus, lekin bu qayerda joylashgan? Mana bu yerda. Qarang. O'zi sigaretni o'ng qo'lda chekiladi, chap qo'ldami? Chekmaysizmi? Bizdan bilmaymiz. Farqi yo'q. Demak, qarang, mana bu yerda juda qulay qilib qo'yganda, yo oynakdan yo bu yoqdan. Qarang. Taktika, estetikani qarang. Har doim bizda ikkitadan pultlarimiz, monitorlarimizni ko'rishingiz mumkin. Boshqaruv sistemaga umuman qiynalmaymiz. Avtomobilni xarid qiladigan bo'lsak, kitobini o'qishimiz shart emas. Hamma narsa rus tilida bemalol boshqarishingiz mumkin. Bizda mana bu yerda esa bezprovodniy zaryadniklarimiz bor. Monitorda esa avtomobilni umumiy boshqaruv sistemasini bemalol ko'rib turishingiz mumkin. Va chamadonlarimiz, podstakanliklarimiz bu yerda. Qulay, uzoq yo'lga bemalol ketaverasiz, avtomobil umuman sizni charchatmaydi. Charmdan iborat o'rindiqlarimiz bor, bu esa sovutish va isitish tizimlaridan iborat. Nafaqat oldi o'rindiqdagilarga, ya'ni boshqaruvdagi roldagi insonga, balkim orqa o'rindiqda ketadigan mijozlar uchun ham juda ham qulay ishlangan.
Endi akustikalarga keladigan bo'lsak, kolonkalar juda ham qulay joylashgan, musiqalar quloqingizga juda tiniq eshitiladi va himoya yostiqchalari esa 8 tadan iborat. Bu yerda esa oynaklarimiz bor ekan. Avtomobilimiz 603 million narx ostida. Hozirgi kunda kelsangiz, qora rangini minib ketishingiz mumkin. Sanoq Hyundai'da avtomobillar sanog'i chegaralangan. Shoshiling, sababi hozirgi kunda 2 ta Santa Fe'imiz, bitta Tucson'imiz, bitta Staria'mız va bitta Creta'mız bor. Bemalol kelib, avtomobilni bir kunda olib chiqib ketishingiz mumkin. Sizga qulayliklarni aytib o'tadigan bo'lsam, bizda leasing xizmati bor. 2 yilgacha bo'lib to'lash muddati yoki kredit xizmati bor. 4 yilgacha avtomobilni olib chiqib ketib, 4 yilgacha bo'lib to'lashingiz mumkin. Oldindan 20% to'lov bilan. Agar 50%ga pulingiz yetsa, bemalol avtomobilni muddatli to'lovga ham xarid qilishingiz mumkin. Unisini ham, bunisi ham qilib beraveramiz. Agar eski mashinangiz bo'lsa, eski emas endi, o'zingiz minib yurgan avtomobilingiz bo'lsa, avtosalonga olib keling. Yigitlar yordam berishadi, yaxshi mutaxassislarga baholatib, sразу pul olib qolishadi. Avtomobilni esa sizga mindirib yuborishadi. Stariyada imini ta'kidlab o'tishim kerak. Oldi oynalarimizda spirallari bor, qishda bug'lanib terlab siz asabingizga tegmaydi. Menimcha qisqacha aniq ma'lumotlarni berdim. Hozirgi kundagi narxi 603 million narx ostida. Kutib qoling, shanba kuni bizda yangilik bo'ladi. Yangi bir brend kirib kelyapti. Bu esa shanba kuni start beramiz. Shuning uchun nomini aytmayman. Shanba kungi mana blogimni kuzating. Yangi video qo'yaman. Azizlarim, omon bo'ling. Bugunga Sevara Ismailova qisqa obzor qilib berdim. Stariya bo'yicha, chunki oldingi videolarimda Stariyani qora rang emas, boshqacha rangini obzor qilganman. Uni ham ko'rishingiz mumkin. Yaxshi qoling. Omonlikda ko'rishguncha.